Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli kun. Mana bizani kunimiz boshlandi. Bugun karantinga chiqishimizani oxirgi kuni. Bugun oxirgi marta ovqatlanamiz, chunki bir oy dam olamiz, ko'chaga chiqish mumkin emas. Bugungi ko'rinishim Unicodan. Mana erkaklarim. Yalang'och erkak kim bu? Dada, assalomu alaykum. Albatta turganimdan keyin ko'chaga chiqishimdan oldin kollagen ichaman. Bu mani go'zalligim ushlab turish uchun, yosh ko'rinish uchun, bu reklama emas. Shunchaki tavsiya. Juda ham zo'r kollagen. Mana yaqinroq qilib ko'rsataman. Buni ichib go'zal bo'lib ketsa, turishingiz chiqib ketmaydi. Juda ham zo'r. Undan keyin bo'lsa kakao ichaman. Mana erkaklarim televizor ko'rishyapti. Komediya. Anjuk Leyla xonim uxlayaptilar. Ularni poylayapmiz. Sekin. Shunaqa qilib chiqamiz ko'chaga. Leyla xonim yotibdilar. Malikamiz, prinsessamiz, bizning oilamizning prinsessasi bu. Eng kenja to'yim mana. Mana bugungi kunimizda juda ham havo zo'r ko'rsatmasin. Shu bilan liftimiz keldi. Timur bilan adamimiz har doimgidek kiyimlari yo'q. Bitta kiyimda yuvishadi. Mana Leyla xonim. Timur Assalom. Mana, bitta maska taqib olgan, chunki mamamizdan allergiya bo'ladi har doim. Adamimiz ham allergiya bo'lib, ularni qichyaptilar. No. Aslan yurak turishi boshladik. Singapurda odamlar juda ham oddiy kiyinadi, hamma Fransiyada. Leyla xonim, qo'y. Paka-paka. Paka-paka, mana qiz mazza qilib uxlab turdi. Shu bilan ketdik. Mana xona joylashib oldik mana. Ona bola. Ona bilan bola, gul bilan lola. Mana shunaqa chiroyli joylarni tomosha qilib o'tiramiz. Yo'limiz bu. Mashinalar. Ujum payti. Odam kamayotdi o'zi. Yaponskiy kuxnaga keldik. Juda ham yaponskiyni yaxshi ko'ramiz. Mana erkaklarim talashib narsalar zakaz qilishyapti. Dadamiz. Shunaqa zo'r joyda o'tiribmiz. Albatta Leyla xonimga birinchi bo'lib ovqatlarni tayyorlab beraman, chunki birinchi buni ovqatlantirmasam janjal bo'ladi. Shunaqa narsaning yordamida suvni
kiritamiz. Shu bilan bir muddat suvni qizitib tayyor qilib beradi. Suvni tayinlab berdi isitmani yaxshilab. Ovqatimizni, kashamizni ichiga solamiz. Bo'ldi. Shunaqa tayyorlab qo'yaman. 100 gramga mo'ljallab, 2 qoshiq. Va o'zimga zakaz qilgan ovqatlarimdan bittasi mana yuqorili salat keyin zakaz qildim. Salmon va suv albatta. O'zi boshqacha yo'l bilan pishirish kerak, lekin mana shoshilibman hozir bola bilan tez-tez pishirib tashlayapman. Lekin shoshmasdan pishirish kerak, endi bilasizlar bolali odam. O'zbekimizda shoshilamiz. Va mana suplarim tayyor bo'ldi. Buni mazalari, hidlarini sizlarga yetkazib bera olmayman. Oh, degan joyi. Nyam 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 degan joyi. Mana mamat to'polonchi ham yoni yoyib yerga yotib hammasini. Oy qizjonim. Oy Leyla xonim. Shu bilan mana ovqatlanishni boshlayman. Sizlar bilan sal kechroq ko'rishaman. Hammaga yoqimli ishtaha. Va mana shu bilan ovqatlanib bo'ldi. Endi sekin aylanamiz. Leyla xonim, qizim, mani qizim, mani qizim. Juda ham odam kam. Odamlar o'zi karantinga uyga bekinishyapti. Bu joy to'la bolalar uchun. Singapur вообще bolalar uchun mo'ljallangan. Bemalol tug'urasizlar. 18 ming dollar bosib olib. Vitamin magazinga kirdik. Bu vitamin magazinda har xil vitaminlar bor. Temur akam har doimgidek o'zlari kerak narsani olib oladilar. Hamma narsa, hamma narsa kerak. Odamimiz nima qilyaptilar? Shuncha narsani olib. Temur akam menga konteynerni olishim kerak endi. Mana bu konteynerdan sochlariga olaman. Yumshoq qilib qo'yadi. Natural hammasi bular. Mana shampundan ham olishim kerak. Chunki juda ham sochi qalin bilanim. Bunaqa yog'lar bor ekan, bodom yog'i, castor oil bor ekan, uzumli, shaftolili, mana bu sochga ekan. Yaxshi o'xshayapti. Naturalni. Shu restoran kirganimda bir marta shunaqa o'zimizdan xijolat his qilganmiz, ana ofitsiantkasi yonimizda turar ekan. Har bir yugurib kelsa odam xijolat bo'lar ekan. O'zbekligimiz bor. Adamimiz. Yo'qotdi. Chang yig'adi. Nada. Mamtamiz zo'r kravat bor ekan. Adamimiz hamma narsa olib bersalar-da. Tubik. Adamimizga hammasi kerak. Chunki adamimizda o'zlari onasi katta bo'lganlar uchun ko'p narsaga erishmaganlar yoshliklarda. Juda ham ko'p narsa armon bo'lib qolgan. Mana shu hamma mehrlarni erishalmagan nima deydi? Orzularini bolalarga berishga harakat qiladilar. Temur akamga hamma narsa kerak. Mana donani yosibeta juda ham zo'r deb eshitganman, rosa maqtashadi har doim. Qochay. Maskin to'g'ri quloqqa sharpa quloq bo'lib qoladi. Lokator bo'lib yurasan keyin. Nima deydi?
Simur bizda hammasiga tegish yaxshi ko'radi. Kerak, kerak emas, hamma joyga tegib va bakteriyalarni o'ziga olib. No. Mana bu juda ham interesting narsa ekan. Suv quyadigan ichida domik bor ekan. Chiroyli. Mana narsa. Vau. Yoshdan. Qurbon bayrami bor ya bo'lsa. Kiyimlar har doim chiroyli bo'lgan, juda ham asar, kachetli narsalar. Men hamma bolalarimga mashinadan kiydirardim. O'rtasiga ham, o'rtachasiga ham, kichkinasiga ham. Momentda bo'lsa skidkali narsalar ekan. Ko'ramiz nima bor ekan. O'g'il-bolalarimiz uchun narxlar. $15 $5 $10 ham narsalar bor. Sal kattaroq qizlarimiz uchun. Qorni juda ham kattalarga mana bunaqa narsa ham bor ekan, bandaj. Qorninglarni ko'tarish yordam beradi. Mana bunaqa lifchiklar ham bor ekan. Qatlan turayotganda udobni juda ham. Mana bu narsani hamma bilsa kerak, bu sut uchun, stok ketmasligi uchun, onalar uchun. Podkladka. Bu kupalniklar. Lekin afsuski biz cho'milolmaymiz hozir, hamma yo karantin, hamma yo yopiq. Kolyaska bo'lsa eng zo'r kolyaskalar markada bo'ladi, har doimgidek. Bugabu. Bu ham bugabuni yengichasi. Qanaqa yemib chiqsa bo'ladi buni? Samolyotga ham. Udobniy sanam. Ashyo. И buni narxi $500 san pulda. Buniki 700dan 800gacha bo'ladi. Leylaga olish xohlagandim, lekin o'shani topolmagandim. Uje Leyla sig'maydi bunga. Kolyaskalarga, mashinalarga. Hamma narsa zo'r. Leylaga men juda ham ko'p narsa olishga harakat qilganman, qidirganman, lekin topolmaganman. Qotiladigan stulchiklar juda ham chiroyli. Singapurda bola tug'ilganda sizlarga hamma narsa olishmaydi, faqat kerakli narsani olishadi, masalan, kolyaska. Kravat. Annachka. Mashina narsalar olishadi. Tug'ilganga hamma narsa kerak. Singapurda bolani o'z voyaga yetkazganimizdan keyin pul topishni boshlagandan keyin o'zini hayoti bo'ladi. Voyaga yetgandan keyin o'zi bizga ular og'irligi ham tushmaydi. Bizam. Mana olmoqchimiz. Pechenka solishga. Mana. Mana vanich qo'ydim. Mana operatsiyadan keyin tug'izib qo'ysanglar, egilib o'tirmaysizlar, bir bitta olib qolmaydi. Zo'r zo'r narsa. O'zimda ham bor, sal boshqacharoq. Va albatta sizlar bilan foydali narsani bo'lishaman. Mana bu narsani juda ham zo'r narsa. Butilkalarni solamiz bu yerga, sizlar bakteriyalarni o'ldirib, hamma narsalarni tayyor qilib beradi. Mana bunaqa soskaga ham bor ekan. Soska solishga. Lampochka bo'lar. Mana butilkasi ana qiladi. O'zim kirochi ko'rsatdim hali. Hozir bola uchun hamma narsa rivojlangan, hamma narsa bor. Yo'man degan narsani o'zi yo'q, faqatgina pul kerak. Chekda ishlab, bir minut mashinasini olib, tezroq chiqib ketamiz. Manda kelib, mana bu Philipsga, Amerikaniki. Yangi model. Juda ham zo'r narsa. Leylaga Bepantin olmoqchi edim, lekin mana bu narsani maqtashdi. Undan ham zo'r ekan. Bolalarimga mashina ishlatganman. Kattasiga ham, kichkinasiga ham. Okay. Yuting. Xo'p, ami. Men shu bilan almashtirish xonasiga. Mama. Hozir, hozir.
almashtirish xonasiga kirdik. Leyla xonim almashtiramiz. Mana men. Oy. Termina. Almashtirish xonasida mana juda ham udobstvo bilan zo'r sovuq ketgan. Qo'l uchun spirt antibakteriyali. И вот это сух. И вот это сух. Яна. А вот это вот манака целлофан. Какашка нам сюда туда. И вот это более подходящий. Джой и мусорка. Вот это нам изучен. И мы сгели. Покат нам тры, бим оно. Вот это все болары. А вот это. Mana shu bilan ketdi bolalarimizdan. Vau! Vau! No, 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 no. Vau! Vay! Gel ketdim. Squeezy. Gel ketdim dedi. Supermarketga kiramiz, go'sht olishimiz kerak, chunki ertaga karantin boshlandi. Video qat qilamiz. Eski xomom deydi-ku yana. O'zimizni to'g'ramizga qaytdik. Go'sht olamiz, go'shtga keldik. I want to have a steak kirmoqchi ekanman. I have a meat there's a lot of fat one. Go'shtga o'z primerdan $24 bo'ldi. Chivarala. Ko'p chivarani men o'zim qilaman chunki juda ham ko'p joyda cho'chqali halol bo'lmagani uchun o'zim pishiraman. Bu yerda salmonlar juda ham ko'p. Salmon balig'i. Tayyor yeyiladi bu. Pishirmaydi. Qanaqa ham bor. Butternut. Men bu fruqt olmoqchiman o'zimga. Mana shu yerda dam fruqt tayyor olaman. Qanaqasidan? Ikkita farqli bor. Bu yerda mana boshqa kim fruqt yemaydi? Tarvuz narxi? Mango. Sen pulda bichadim, to'g'ri? Mango. Nega mango? Umuman mango yoqmaydi. Yesam yedim qo'ydi. Mana nimaga? Qanaqa? Stikerlar bilan sotishadi. It's a bird. Yes, it's a bird. Need a bird. Banana. Need a bird. Banana, bir iki dolar turadı. Kilosu. The bird. Yeah. Bu bo'lsa? Dragon fruit. Mana. Tayyorini oldim. Mana bunaqa narsa bo'ladi. Qo'ridan elik. Mana shu fruqtda. Juda ham mazali. Olma. Avokado. Tasi $6.25, sampuli $5. Bu juda ham mazaliga. Arzonlari ham bo'ladi buni. Xurmon sezon kelib hozir. Inchalik shirin emas ular ekan. Tasi $2.5 sampulda. Sabzi bilan brokli olishim kerak. Sabzini 100 grammi 21 sent bo'lsa, sampuli примерно 15 sent. Shawarma. Brokli. Fruktlarni juda ham xili ko'p bu yerda. Amerikadan kelgan, Germaniyadan kelgan, Xitoydan kelgan, har xil joydan. Singapurda eng defitsit narsalardan bittasi ukrop. Ukrop topish juda ham qiyin. Mana shunaqa anaqada sotib olasiz. Rayhon ekan bu. Lekin unaqa pidi rayhonga ham o'xshamaydi. Qovoq. Karam.
shalom, kartoshka. Piyoz. Bu sal qimmatroq supermarket takoyi. Takoylarga. Piyoz olamiz. Piyoz narxi sampada $5. Kartoshka juda ham qimmat bu yerda. O'zimizdan qishloqimizdan olaman. Tumasachi. Mana bu yerda yana juda ham ko'p narsalar bor, lekin biz bunaqa aylanish niyatimiz yo'q. Kerak narsalarni oldik, kerak masalani keyin sekin olaveramiz. Oo, qizlar. Qayerdaman men? Jannatdaman. Bularni yegandan keyin qila qilib ozish mumkin. Faqat semirish mumkin albatta. Ekam, bu to'lavatlar. Adamimizni qo'yib turibmiz, mana tomosha qilamiz, ha. Sandali $100. Bizga pulda $90. Mandarin chicken $75. Bu Japondan kelgan. Japondan kelgan uchun juda ham qimmat. Yo'zaga qo'lim qimmatmi? Gullar. Gullaringizdan sizni. Narxlari ham $7, $8. $10, $12 mana. Hammasi shunaqa narxda. Voy bo, voy bo degan joydan. Ketdingmi? Voy do, voy do. $15. Beshta tolgul. Chiroyli ekan haqiqatdan. Nima bunaqa? $1 bu ham, $1. Mana biz go'zallinalarning go'zallinasi. Bizdan tashlab ketyordinglar endi. Mana uyimizga yetib keldik. Pochtadan tekshiryapmiz. Uy qilishdan oldin. Nega yashanmaydi? Voy. Efsus. Mana. Vau, domimizga yangi televizor qo'yilibdi. Reklama uchun, informatsiya uchun. Timur, bilan kim gapirasan-ki, balam? Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Uyg'onib qoldilar. Assalomu alaykum, nasha domik. Deb uyga kiramiz. Va, na innum, na na innum, na na innum, na na innum, na na inna nina. Demo, inna nina ni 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 na ni na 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 ni na ni na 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 ni na ni na. Na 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 shunaqa o'zini oilamiz. Va shu bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Hammalarga katta rahmat. Yana ko'rishguncha. Da. Xayr. Timur aka meni kanalimga obuna bo'linglar. O'ta. Jinna jinna narsalarni ko'rasizlar. Timur's World, Timur's Gaming, Timur's. Va hammalarga xayr. Sog' salomat bo'linglar. Pa-pa-pa.